Zaman va makon, kecha va bugun, sivilizatsiyalar va tamaddunlar almashinuvi. Bugun biz rivojlanib borayotgan turli xil sohalar, tibbiyot, matematika, astronomiya va ko'plab ilmlar haqida so'z yuritamiz. Lekin uning ilk ildizlari qayerga borib taqaladi? Shu nuqtai nazardan sharq mutafakkirlari va olimlari tomonidan yozilgan bu sohalardagi mashhur asarlar haqida ko'p va uzoq vaqt gapirish islom sivilizatsiyasi hayotining ijtimoiy va ilmiy sohasiga qo'shgan bebaho hissasini tasvirlash mumkin. Islom va ilm-fan o'rtasidagi munosabatlarning eng yorqin namunasi Sharqdagi Fanlar Akademiyasi Bayt al-Hikmada bo'lgan. Sharq mamlakatlarida o'ziga xos ilmiy akademiyalar bo'lgan. Ilgari afsuski juda yaxshi e'tibor berilmagan. Biz shaxslarni, olimlarni o'rganganmiz. Birinchi masalan, o'sha Muhammad Xorazmiyni, Ahmad Farg'oniy, Abu Rayhon Beruniy, Ibn Sino bularni o'rganganmiz, lekin ilmiy maktablarni o'ziga e'tibor uncha qaratilmagan. Bizni hududimizdan ko'plab allomalarni vujudga kelganligi, mana shu yerda yashaganligi, faoliyat olib borganligi va katta meros qoldirganligi shundan dalolat beradiki, bu olimlar bu hududda o'z-o'zidan paydo bo'lmagan, qanaqadir ilmiy muhit bo'lgan, ilmiy munosabatlar bo'lgan, ilmga qiziqish bo'lgan. Va mana shunaqa muhitlardan biri, birinchisi musulmon sharqidagi eng kattasi va eng nufuzlilaridan bittasi bu 9-asrdagi Bag'doddagi Baytul Hikma, o'zbek tiliga Hikmatlar uyi yoki Donishmandlar uyi deb tarjima qilinadi. Mana shu Baytul Hikma bo'lgan, undan keyin oradan 200 yil o'tgandan keyin xuddi shunga o'xshagan akademiya Xorazm Mamlakat akademiyasida paydo bo'ldi. Oradan yana 200 yil, 300 yil o'tgandan keyin shunga o'xshagan astronomik maktab yoki bo'lmasam ilmiy muassasa Samarqandda paydo bo'ldi. Baytul Hikma Islomning 6 asrida Bag'doddagi intellektual markaz. Bugungi arab raqamlari va umumiy nol kabi inqilobiy matematik tushunchalar beshigi bo'lgan rost. 8-asr oxirlarida xalifa Xorun ar-Rashidning shaxsiy kolleksiyasi sifatida paydo bo'lib, oradan 30 yillar o'tgach, akademiyaga aylangan Hikmatlar uyi butun dunyodan olimlarni o'ziga jamlagan edi. Ularni shahardagi jo'shqin intellektual muhit va ifoda erkinligi o'ziga tortgan. Zero, undan keyingi akademiyalarning faoliyati ham bevosita Bag'doddagi ilmiy markazga asoslangan edi. Ilm va olimlar birinchi navbatda shunaqa sharoit yaratilgan joylarda, yerlarda ko'plab paydo bo'ladi. 9-asrda Bag'dodda xalifa Xorun ar-Rashid undan keyin uni o'g'li Xalifa al-Ma'mun davrida mana shunaqa ilmga, ta'limga, olimlarga e'tibor, munosabat juda bir boshqacha bo'lgan, yaxshi bo'lgan tomonida, ijobiy ma'noda yaxshi bo'lgan. Shu sababli ham o'sha davrda bularni birinchisi 9-asrda Bag'dodda paydo bo'ldi. Sababi o'sha davrdagi rahbarlar qadrlagan ilmni, ta'limni qadrlagan. Oradan 200 yil o'tgandan keyin Bag'dodda vaziyat murakkablashgan, turli urushlar sabab bo'lib, buni natijasida Xorazmda vaziyat yaxshilashgan. Bu yerdagi xuddi shunaqa Ma'mun ismli Xorazm shoh o'z saroyida sharoit yaratgan va buni natijasida Xorazmda mana shunaqa navbatdagi Bag'doddagi akademiya Xorazmga ko'chib o'tdi, qaysidir ma'noda deb aytishimiz mumkin. Undan keyin biz yaxshi bilamiz, Amir Temur davrida ham ilm-fanga katta e'tibor qaratilgan.
خصوصاً امر تیمر نوزلر شخصاً کتیت بار خرید کن، عالم لر امکانیت یارت لگن، کوب مملکت لر دن جلب کلینگن و اون نه که امر تیمر نبیر لر دوره، اولوگ بیک دوره ده، استرانمیک مکتب شکل لگن. شنگ اخشاب مسلمان شرق نه باشکه مملکت لر دخم، علمی مکتب لر شکل لگن، بلند برچسه، خیر ده علمی مکتب شکل لگن بوسه، شیر ده شرایط یارت لگن لگدن دلالت بیرده. یتیوس ایلیگنچیلر، آباسیلر سلولاس حاکمیت کرد. دولت پایتخت درخال دمشقتن بغداد شهری کوچیش که قرار قلنده و برچه قایتدن تکلنده. اینان شو سلولا دورده، باید الهیکمه علمی اکادمیه س تشکیل ادلده. مؤسسه اوش پایتگی این بای کتبخانه ایگه بولیب. اونده محلی عالملر استرانومیه، ماتیماتیکه، طبیات، الکیمیا و فلسفه بویچه هند و قدمگی یونان اثرلارنه عرب تلگه ترجیمه قلشگن. باید الهیکمه اسلام عالمنین عمومجهان اهمیتگی ایگه بولگن برینچه اکادمیاسی در. او اوز بغرده بغدادنین این یخش آنگینه برچه ساخلردگی یتوک عالملر و تدقیقاتچلرنه توپلای آلگن. امونه نتیجه است که بغداد تا اون اطراف دیگه شهرلر ده برنش رنیسانس شکل لنده که این چهلیک من سمرقند اطراف ده مورد نخر ده شوی غنش دوره بر شکل لنده و خازرگه دورم از خرید دیگه بسیجم ده آل قرصیز من خازر خم مملکت من رخبار طرف دن علمگه تعلمگه کت اعتبار خرط لیابد و بون نتیجه است بس واقبولی ابمس من خازر علمگه اعتبار جد خم کت و بلند برچسب منشو یه نبر یعنی یوغانش نه مقصد که ایلان ترب کویده و امید کلام این که منشو نخش شرایط لر نتیجه است با البته ایرش لری. بغداد دیگه حکمت لر اوی خلیفالیک نین این یریک علمی و تعلیم مرکز بولگن. اونین قول آسده رصدخانه و کتبخانه یرتلگن. اولر اوچون قول یازمالر نه فقط بوتون مملکت بولب بلکی هندستان و ویزانتیدن هم کلترلگن. بو اکادمیا بغداد تبلیغی کردم استن، اونو ترکیب دیگه عالمانی که تقسیم منشو خودودمون مرکزی آسیا دن یتیشکن علامالر بودن، بلند این مقدم ماست بر این نوبت محمد ابن موسی الخارزمی، اور تاثر من بالارده، اونارنه منشو بغداد تگه بغداد اکادمیا سنه محمد ابن موسی الخارزمی باشکارگلیک حق دمعلومات لر تخلن پالینگن، اوندان تشکر بغداد اکادمیا است احمد فرغانی فعالیت یوردگن. ابو نصر فرابی، فیلسوف بیریک فیلسوف، ابو بکر رازی و باشکه باشکلر اولار نسان جده خمانچه میچی بودگن اولار منشو اکادمیا بغداد تبولشی که قرم استن عالم صفت ده، متفکر صفت ده، اولان بار منشو خدود ده، موران نخر خدود ده شکل لنگلر و فعالیت یوردگلر و بولارن میراسه اوشه برینچی مسلمان شرخده که برینچی مهرینیسانس که اساس بودگن و اولار نکات قسمه بعینه علم نروش لنش که هم از اصل لربنان اولار اساس نیارات بیرگلر. باید الهیمه دیگه دست لب که ترجمه لرنین اکثر قشن مملکت لردن تکلیف اتلگن نصرانی، ماجوسی، یهودی، هند و مسلمان لر بولگن. ularning ko'pchiligi nafaqat oddiy tarjimon, balki o'z sohasining yetuk bilimdonlari va olimlari edi. Bu olimlar Bayt al-Hikmada tarjima va sharhlash ishlaridan tashqari o'zlarining nodir asarlarini yozish bilan ham shug'ullanganlar va ilmiy izlanishlar olib borishgan. Shu tariqa Bayt al-Hikma tarjimonlar, faylasuflar, matematiklar, astronomlar, tabiblar, shoirlar kabi turli toifadagi olimlarning tez-tez uchrashib علمی مناظرالر آلب باردگن، بربرلر بلن مسلحت و فکر المشدگن مسکنگی ایلنده.
Shu bilan birga uning ilk tashkil etilgandagi qo'lyozmalarni saqlash va tarjima qilish vazifasi kengayib, ular doirasida ilmiy amaliy tajribalar olib borish hamda shu tajribalar natijasiga asoslangan nafis kitoblarni yozish mas'uliyati ham qo'shilgan. Ular to'plagan ilmiy markaz Bayt al-Hikma esa o'zining tarkibiy tuzilishiga ko'ra nafaqat o'sha davr, balki keyingi davrlar uchun ham mukammal namuna bo'lib xizmat qildi. Bag'dod akademiyasi avvalambor tarjima maktabi sifatida shakllangan. Qaysi ma'noda shakllangan? O'sha Yunon ellenistik davridagi asarlar Bag'dodga keltirilib, u yerga tarjimonlar jalb qilingandi va bu tarjimonlar mana shu kitoblarni arab tiliga o'girishgan. Oldin o'sha Yunon tilidan Suryon tiliga tarjima qilingan, Suryon tilidan esa arab tiliga tarjimalar qilingan. Bu mana shu akademiyani boshlanish etapida xuddi tarjima uyi deb shakllangan. Undan tashqari ko'plab mutaxassislar hatto shunaqa ham savollar bilan tadqiqotlar olib borishgan. Bag'doddagi bu tarjimachilik maktabimi yoki ilmiy tadqiqot markazimi degan savolni berib tadqiqot qilib o'rganganlar ham bor. Buni to'g'ri javob shundan iborat bo'ladiki, avvalambor bu o'sha Yunon tilidagi asarlarni arab tiliga tarjimasi bo'lgan. Keyin bu asarlarga mahalliy olimlar sharhlar yozgan, ularni to'ldirgan va natijada mustaqil asarlar ham paydo bo'lgan va bu asarlarning ichida juda katta qismi o'sha mashhur ellenistik madaniyatni vakillari Gippokrat, Giparx, Aristotel, Arximed, Platon kabi mutafakkirlarning asarlari arab tiliga tarjima qilingan. Bugungi kunda Britaniya kutubxonasi yoki Parij milliy kutubxonasi kabi yirik arxiv bo'lgan hikmat uyi bora-bora gumanitar va tabiiy fanlar, jumladan matematika, astronomiya, tibbiyot, kimyo, jo'grafiya, falsafa, adabiyot va san'at, shuningdek astrologiya va alkimiyo sohalarini o'rganadigan tengi yo'q markazga aylandi. Bag'dod akademiyasidagi qilingan tarjima asarlari hozirgacha ham saqlanib kelinyapti. Afsuski, bular oxirigacha tadqiq qilinmagan. Dunyoning ko'plab qo'lyozma fondlarida Bag'dod akademiyasida tarjima qilingan, lekin hozirgi kunga kelib ham mutaxassislarni kutib yotgan bir asarlar bor. Bularni o'ylaymanki, yaxshi tadqiqot bo'ladi, ularni jamlab, tarjima qilib ilmiy muammolarga kiritilishi. Mana shu Bag'dod akademiyasi olimlarining faoliyatini yangi qirralarni ochishga xizmat qiladi. Ma'lumki, al-Ma'mun davrida katta muvaffaqiyatlarga erishgan fanlardan biri falakiyot bo'lgan. Bayt al-Hikmadagi astronomlar qadimgi Yunon olimlari asarlarida ta'riflangan natijalarni qaytadan o'zlarining tajribalari asosida tekshirib chiqdilar. Jumladan Batlamiyusning Al-Majusti kitobida keltirilgan ko'pgina tajribalar musulmon astronomlari tomonidan yana bir karra qayta o'tkazildi va erishilgan natijalar Al-Ma'munning sinalgan jadvali nomli mashhur asarda bayon etildi. Bag'dod akademiyasidagi tadqiqotlarning ichida eng kattalardan biri bu albatta matematika sohasida Muhammad ibn Musa al-Xorazmiyni faoliyati bilan, uni merosi bilan bog'liq. Uni o'sha Kitabul al-Jabr va al-Muqabala degan kitobni yozgan bu o'sha matematikani asosi hisoblanadi. Undagi ko'tarilgan masala yoki Ahmad Farg'oniyni Astronomiya elementlari degan asari o'sha davrlarda yozilgan. U yerda ham juda katta shunchalik muhim asar bo'lganki, bu ko'plab yillar davomida Yevropa mamlakatlarida
darslik sifatida foydalanilgan, oson tilda yozilgan va astronomiyaning asosiy masalalari bu osmon jismlari, ularning harakati, ularga bo'lgan masofa, ularning koordinatlari shunga o'xshagan savollarga javob bo'lgan. Xalifa Ma'mun hukmdorligi davrida Bag'dodda intellektual sohalar, jumladan geografiya jadal rivojlandi. Xalifa Ma'mun olimlar oldiga osmon va yerning to'liq xaritasini tuzishni vazifa qilib bergan edi. Ushbu loyihada ikki guruh astronomlar yulduzlarning joylashuvi asosida janubiy kenglikdan shimolgacha bo'lgan masofani arqon bilan o'lchadilar. Loyihada ishtirok etgan boshqa olimlar orasida Muhammad ibn Muso al-Xorazmiy ham bo'lgan. Xorazmiy bu ishlarga bevosita rahbarlik qilgan. U xaritada 545 ta shaharning kenglik va uzunlik koordinatalarini, shuningdek, tog'li hududlar, orollar, dengiz va boshqa bir qancha o'ziga xos xususiyatlarni muvaffaqiyatli ko'rsatgan. Bundan tashqari Al-Xorazmiy Abbosiylar homiyligi ostida hududdan tashqarida joylashgan shaharlarning kenglik va uzunlik koordinatalarini ham sanab o'tgan. Shuningdek, jamlangan ma'lumotlar asosida jug'rofiyaga oid Kitobi Surat al-Arz nomli asar yozgan. Xaritalar Majmui al-Ma'mun dunyo xaritasi nomi bilan yuritilgan va 840-yillar atrofida nihoyasiga yetkazilgan. Bag'dod akademiyasida amalga oshirilgan yirik tajribalardan yoki yirik tadqiqotlardan biri bu yerni bir darajasini o'lchash bilan bog'liq bo'lgan tajribalar bo'lgan. Buni natijasida bir qancha olimlar, ularning ichida Muhammad al-Xorazmiy, Ahmad Farg'oniylar ham bo'lgan. Ular yerni uzunligini, doiraviy uzunligini o'lchash bo'yicha tajriba o'tkazishgan. Albatta, bu o'sha davrga qaraganda juda bir oddiy tajriba bo'lgan, arqonlar natijasida o'lchangan, lekin mantiqan juda to'g'ri ish bo'lgan. Qanday qilib o'lchagan bular? Mana o'sha yerni bir darajasini o'lchab olishgan va o'sha kitoblarda mana shu Ahmad Farg'oniyning astronomiya elementlari degan kitobida bu tajriba tavsiflanadi. Yerni bir darajasini o'lchab olganda uni keyin 56 mil chiqqan. 56 mil bu hozirgi hisob kitoblarda 111 kilometrni tashkil qiladi va mana shu 56 milni keyin u 360 darajaga bir darajasini hisoblagandan keyin qolgan 360ga ko'paytirib yerni doiraviy uzunligini aniqlashtirgan va u albatta hozirgi hisob kitoblardan farq qiladi, lekin farqi unaqa katta emas. Mana buni katta tajriba deb aytishimiz mumkin. Ma'mun o'z davrida olimlarga Arastu, Gelin, Evkrit, Ptolemey, Gipokratlarning ayrim qo'lyozmalarini tarjima qildirgan. Shuningdek, u Vizantiyani mag'lubiyatga uchratgach, bu yerdagi kutubxonada saqlanayotgan nodir kitoblardan bir nusxa ham olib ketgan. Ularning ham deyarli barchasi Bag'dodda arab tiliga tarjima qilingan. Bundan ko'rinadiki, olimlar, xususan Al-Xorazmiy, bir necha madaniyatlar qorishuvida yaratilgan va jamlangan bilimlarning barchasidan foydalanib, Al-Ma'mun dunyo xaritasini tuzadi. Bag'dod akademiyasida rivojlangan ilmlardan bittasi bu geografiya bo'lgan. Geografiya doimiy ravishda kerak bo'lgan. Chunki o'sha paytda musulmonlar bir mamlakatdan boshqa mamlakatga harakat qilishgan, yurishgan, undan tashqari diniy marosimlarni amalga oshirish uchun masalan qiblani aniqlashtirish bilan bog'liq bo'lgan masalalar yoki sayohatlarga chiqqan, urushlarni boshlashdan oldin geografik ma'lumotlarga ehtiyoj sezilgan. O'sha o'rta asr manbalarida Qutayba ibn Muslim ham Mavarannahr hududiga kirib kelishdan oldin bir ayg'oqchi yuborib, mana shu sohani biladigan
Buxoroni haqidagi barcha ma'lumotlarni yig'gan edi. Masofasi qancha, qayerda joylashgan, qanaqa shaharlari bor, qayerda tog'liqlar joylashgan. Shunga o'xshagan ma'lumotlarni dastlab yig'ib olib, ana undan keyin mana shu asosda harakat qilgan. Mana shu nuqtai nazardan dunyo xaritasiga bo'lgan e'tibor ham katta bo'lgan. Al-Xorazmiy yaratgan geografik mezonlar Ptolemey ta'limotiga asoslangan edi. Unga ko'ra, yer yuzasining 7 iqlim zonasiga bo'linishi o'sha vaqtdagi xaritaning yaratilishiga asosiy omillardan biri bo'lgan. Ptolemey xaritani yaratish va gorizontal chizmada yerning sferik yuzini tasvirlash usulini aniq tushuntirgan. Shuningdek, u olimlarning yodnomalari va sayohatlari asosida dunyoda topilgan joylarning kenglik va bo'ylama chiziqlariga asoslanib, ularning joylashuvi va koordinatalarini taxmin qilgan holda sanab o'tgan. Ptolemey tomonidan yaratilgan mahalliy hududlarning bir qator xaritalari va kattaroq masshtablari, shuningdek, kirish nuqtalarining batafsil hisob-kitoblari bilan birga ishlab chiqilgan. U dunyoni Yevropa, Afrika va Osiyodan iborat 3 qit'aga ajratgan. Bag'doddan oldin dunyo xaritasini Ptolemey ham yaratgan, undan oldin eramizda 2-chi asrda Ptolemey yaratgan bo'lsa, 1-chi asrda Tir shahridagi Marin ham yaratgan. Lekin birinchisiniki Tirlik Marinni xaritasi saqlanmagan, faqat u haqidagi ma'lumotlar o'sha Ptolemeyni geografiya asarida saqlanib qolgan va tabiiyki Bag'dod akademiyasida xarita yaratuvchilar Ptolemeyni asaridan foydalanishgan. Bu siz iloji bo'lmagan, chunki avvalambor juda yaxshi o'rganib chiqishgan. Asos Ptolemeyni xaritasi hisoblangan, lekin shu bilan bir qatorda ijobiy va bir-biriga zid bo'lgan jihatlar ham ma'lum bo'lib qolgan. Bag'dod akademiyasidagi ma'mun xaritasi o'zining shakli bo'yicha mana zamonaviy yer sharini 2 qismi bor. Bittasi g'arbiy shar va sharqiy bor. G'arbiysi o'sha Amerika qit'asidan iborat, Shimoliy Amerika, Janubiy Amerika bo'lib, mana bunisida sharqiy yarim sharga o'xshab ketgan. Ma'mun akademiyasini olimlari yaratgan yer xaritasi. Bu xarita ham o'zi saqlanmagan, bizgacha yetib kelmagan, lekin uni o'sha o'rta asr allomalarini keyingi asarlarida mana shuning tafsifi berilgan. Masalan, Mas'udiy degan yirik sharq geografiyasining asoschilaridan biri hisoblangan olim bo'lgan, u o'zini asarini yaratishda ancha-muncha batafsil Bag'doddagi Ma'mun akademiyasida yaratilgan xaritani tafsifini bergan. Shaklini bergan. Ptolemeyki bilan Ma'mun akademiyasidagi xaritani taqqoslaydigan bo'lsak, Ma'munniki dumaloq shaklda, yer shari shaklida bo'lgan. Ptolemeyki konus shaklida bo'lgan. Undan tashqari, albatta Ptolemey o'zining xaritasida Yevropani, Osiyoni kabi mamlakatlarni nomma-nom sanagan. Mana shunaqa Yevropa bor, Osiyo bor, Amerika qit'asi bor deb. Agar mana shu xaritaga nazar tashlaydigan bo'lsak, Ma'mun akademiyasi yaratilgan xaritani avvalambor dumaloq shaklda bo'lib, dumaloqning atroflari qora rang bilan berilgan. Qora rangi berilganligi bu zulmatni anglatgan. Endi u yog'ida ko'proq biz bilmaymiz nimaligini degan fikr bo'lgan bo'lsa kerak. Undan keyin havorang shaklda suv bilan aylantirib chiqilgan. Yer shariga nazar tashlaydigan bo'lsak, dumaloq shaklni hammasi suv bilan o'ralgan. Demak, bu nuqtai nazardan o'sha Ptolemeyni xaritasidan farqlangan va to'g'ri baho berilgan. Ptolemey tuzgan xaritadan 2-chi asr olimlarining bilim darajasini aniqlashimiz mumkin. Miloddan avvalgi bu xaritalarda shamol yo'nalishini ko'rsatish uchun 12 shamol yo'nalishlaridan foydalanilgan. Ularning 4 tasi shamolning asosiy yo'nalishiga,
ya'ni shimol, janub, sharq va g'arbga teng. Ularning har biri orasidagi farq 30 gradus edi. Bu shuni anglatadiki, u foydalangan tizim quyosh chiqishi va botishiga asoslangan. Bundan tashqari Klavdiy Ptolemey yerni ekvator atrofida 360 ga bo'linish uslubini qo'llagan. Bularning barchasi Al-Ma'mun dunyo xaritasi yaratilishiga katta hissa bo'lgan.